O'zbekiston Respublikasi yong'in xavfsizligi to'g'risidagi qonunning mazmun-mohiyati borasida aholiga keng tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Buxoro davlat universitetida tashkil etilgan tadbir ham ayni shu mavzuga qaratildi. Shuning barobarida yoshlarni ogohlikka undash va yong'inning oldini olish borasida qator tushunchalar berildi. Bunga kunda O'zbekiston Respublikasining yong'in xavfsizligi to'g'risidagi qonuni amaliyotini to'la ta'minlanishga erishish joylarda birinchi navbatda fuqarolarning mazkur qonunga qay darajada amal qilishiga bog'liqdir. Qonunga amal qilish inson hayoti xavfsizligini ta'minlash ekanligini har bir kishi anglab yetishi zarur. Qolaversa, qonunda yong'in xavfsizligini ta'minlash har bir fuqaro zimmasidagi burch va majburiyat ekanligi belgilab berilgan. Shuni nazarda tutgan holda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yong'in xavfsizligi boshqarmasining ikkinchi harbiylashtirilgan yong'in xavfsizligi atriyadi mutaxassislari ham yil boshidan mehnat jamoalari, turar joylarda, ayni daqiqalarda esa talaba yoshlar o'rtasida mazkur qonun mazmun mohiyatini keng targ'ib etishga qaratilgan tadbirlarni amalga oshirmoqdalar. Jumladan, universitet talaba yoshlari bilan tashkil etilgan ogohlik davr talaba mavzuidagi targ'ibot tadbirida ana shular haqida so'z yuritildi. Iqtisodiyot fakultetining turli yo'nalishlari bo'yicha tahsil olayotgan yoshlar kelajakda sanoat, qurilish, ishlab chiqarishning turli sohaviy xizmatlarida o'ta muhim toifalangan obyektlarda ish olib borishlarini hisobga olgan holda tizimning tajribali mutaxassislari ular bilan savol-javob hamda slaydlarda belgilangan me'yoriy talablar asosidagi suhbatlarni tashkil etishdi. Maskanlardagi texnologik jarayonlar qurilmalarning uzluksiz ishlashiga, shu bilan birga ishchi xizmatchilar bilan amalga oshiriladigan yo'riqnomalar tuzilishi haqidagi ma'lumotlar talabalarning keyingi faoliyatlarining muvaffaqiyatli kechishida muhim ahamiyat kasb etdi. O'zbekiston Respublikasida yong'in xavfsizligi to'g'risidagi qonun mavjud bo'lib, unda belgilangan vazifalarni tatbiq etish uchun biz hayotga o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Oddiygina bir yong'in xavfsizligi oddiy ko'rinsagina uni zamirida murakkab bir oilasi, o'z oilasi yotadi va boshqa murakkabliklar yotadi. Shuni oldini olish maqsadida biz yaxshigina xulosa chiqardik deb o'ylaymiz hammamiz. Yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etish har qanday ko'ngilsizliklarni oldini oladi. Biz kelajakda bo'lajak iqtisodchi bo'lishimiz mumkin. Shu ma'lum bir belgilangan obyektlarda qanday ish olib borilishi va ehtiyotkorlik bilan amalga oshirilishini o'zimizga xulosa qilib chiqarib oldik. Mudavara suhbatida yong'inlarni oldini olish, yong'inlar sodir bo'lganda harakatlanish tartibi, birlamchi o'chish vositalaridan foydalanish tartibi bo'yicha o'quv ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Bu o'quv mashg'ulot jarayonida, davra suhbat jarayonida videoroliklardan keng foydalandi. Bugungi globallashuv jarayonida yoshlarning xavfsizlik masalalariga bo'lgan e'tiborini kuchaytirish, yanada rivojlantirish muhim o'rin tutadi. Yong'inga qarshi targ'ibot tadbirining jonli muloqot tarzida olib borilishi yoshlarning sohaga taalluqli barcha nazariy bilimlarini yanada mustahkamlashdi va uni amaliyotda malakali tatbiq etishda o'zining ijobiy natijalarini beradi albatta. Zero oddiy yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etish, shuningdek qonun ustuvorligini ta'minlash xavfsizligimiz kafolati ekanligini unutmasligimiz darkor.